faoliyatini keng ko'lamda islohotlar. Shimoliy g'arbiy harbiy okrugining yagona ochilish arafasida turibmiz. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat va xizmat qilaman. Yangiariq dala o'quv poligonining ochilish tantanali tadbirida qatnashyapmiz. Haqiqatan ham hammamiz hozir ko'rib, ko'zimiz quvnab turibdi. Mana shu dala o'quv poligoni zamonaviy tipdagi sinflar, yotoqxona. O'zingiz ko'rib turganingizdek mana yangi jihozlangan oshxona. Harbiy xizmatchilarni jangovar tayyorgarlikni amaliy bilimlarini mustahkamlash uchun havas qilib xizmat qiladigan darajada barcha shart-sharoitlar harbiy xizmatchilar uchun yaratilgan. Yildan 2012 yilgacha Urganch shahrida joylashgan harbiy qismlardan birida xizmatimni olib bordim va o'sha vaqtlarda o'quv maydonida hozirgidek sharoitlar yo'q edi. Hamma narsa oxirgi zamon talablariga javob beradigan ko'rgazmali qurollar bilan jihozlangan. Oldinlari mana shu plakatlarni ham o'zimiz bilan olib kelib, dars o'tishga to'g'ri kelardi. Hozirgi kunda yoshlarimiz shu dala o'quv maydonida o'zlarining mahoratlarini oshib O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilishlari mumkin. Shu paytga qadar ushbu poligonda 2-3 ta konteyner harbiy xizmatchilar zarur hollarda chodirli shaharchalarda yashayotgan endi. Endilikda harbiy xizmatchilarimiz tunu kun muntazam ravishda jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlari bilan nafaqat quruqlikda, balki suv sharoitlarida ham shug'ullanish imkoniyatiga ega bo'ldi. Albatta, bu qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning bugungi kundagi armiyaga berayotgan alohida e'tibori, g'amxo'rligi. Qolaversa, yangi O'zbekistonda tinch va farovon yashaylik degan shior ostida qilinayotgan, bajarilayotgan islohotlar mevasi deb bilaman. Mana shu yaratilgan shart-sharoitlardan unumli foydalanib xizmat qilish kerak deb o'ylayman. O'zimni ham hozirgi kunda yana qayta xizmat qilishga bu sharoitlarni ko'rib ishtiyog'im oshdi.